Sizlarga yaxshi. Xo'p, 28 noyabr, sponsorlarimizdan narsa oluvdi boshladik. Qani, ko'raylik, bizga nima olib keldi bular. Sizlarda sandiq bo'lsa, mana bizning sandiq. 30% скидка. 30%. Sen voy, tug'ilgan kun marosimlari uchun 50%. Hamma narsang o'tadimi? O'tadi. Ha, Dim Show, Zolушка effekt 100%lik bomba, bomba. Ya bizga ham bir narsa bormi? Faqat xalqqami? Xalqqa hammasi. Xalqqami? Bizga pulni beraverdi. 30%. Любой narsamizlar 30% скидка. To'y uchun. Молодец. Sen qarada, to'y qilmayotganda bir yildan keyin qilishi mumkin, 2 yildan keyin qilishi mumkin-da. O'tadimi? O'tadi. 10 yildan keyin ko'rsasin o'sha narsani, men 10 yildan keyin. 500 000 sizlarga скидка qilib beryapti. Barchaga omad, pulni oldik. Endi o'yinni boshlaymiz. Ket. Shirshiqqa ketsin baxsha. Men shuni подписчик lar bergisi kelmaydi shirshiqqa. 50%-i Bostanlikqa, 50%-i Shirshiqqa ketsin. Muhtoj jonga ketsin. Men qayerga ketsa ham mani qizig'i yo'q. Kimga buyursa, yaxshi kun nesib etsin. 31 dekabr kun, bolalar, jandirmoqchi.